assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim zebin man, psixiatr psixoterapevt psixologman psixomed klinikasini asoschisiman va siz azizlarimga psixologik kurslar taqdim qiladigan jamoa rahbariman nima degani psixologik kurslar professional psixologik kurslar siz azizlarimga psixologik konsultatsiya qilish farzandlarni mustaqil psixologik bilimlar bilan tarbiyalash jamoada psixologik bilimlar paydo qilib muammolarni yechish farzandni yetuk inson bo'lishi uchun to'g'ri kasb tanlashga yo'naltirish kabi to'qqiz oylik kurslarimiz mavjud aslida bir sirni aytsam kurslar 9 oy emas undan ham ko'p va bugun mana shu 9 oylik kurs tarkibida bo'lmagan psixoterapevtik metod bo'lgan gipnoterapiya va gipnoz kursini taklif qilaman men psixiatr psixoterapevtman va butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotining talabiga binoan o'qiganmiz gipnoz va gipnozni e, kasalliklarda ishlatish metodlarini o'rganganmiz siz aziz psixologlarga esa psixologik bilimlar ramkasida gipnozni ishlatish metodlarini o'rgatish kursini taklif qilmoqchiman nima farqi bor meditsinskiy gipnoz shifokorlar ishlatadigan gipnoz bilan psixologlar ishlatadigan gipnozni farqi psixologlar kasalliklar vaqtida buni ishlatmasligi kerak qon bosimi ko'tarilganlikda epilepsiyalarda va shunga o'xshagan xavfli holatlarda psixologlarga xavfli vaziyat deb hisoblanadi ammo sog'lom odam ruhiyati bilan ishlash uchun gipnoz va gipnozning transformatsiya trans holatidagi turidan foydalanish juda yam katta ma'lumot judayam katta sizga resurs bo'lib xizmat qiladi mana buning uchun zebinso ahmedovani veb saytiga kiramiz doktor zebinso uz deb nomlangan saytga kirib bu yerda kurslar haqida ma'lumot testlar maqolalar klinika kitoblar mavjud ha aytgancha mana shuncha kitoblar qirqdan oshiq kitoblar siz psixologlar uchun onalar uchun o'smirlar uchun taqdim qilingan va shu bilimlarni asosida va undan katta bilimlarni sizga berish maqsadida gipnoz kursini ochdik kurslar modullardan iborat bo'lib bu modullarda siz aniq qaysi darsda qaysi gipnozni metodini o'rganasiz bunga qancha vaqt sarf qilasiz qancha pul sarf qilasiz qanaqa iqtidoringiz bo'lishi kerak degan savollarga aniq javob olasiz mana shu joyga kiring barcha kurslarimiz bilan tanishing men esa gipnoz haqida aytishda davom etaman

o'zini qo'lidan kelmayotgan savollar o'zini qo'lidan kelmayotgan murakkab stress va shunga o'xshagan holatlarni psixorelaksatsiya psixotonus va psixologik o'sha joyga dastur metodlarini qo'yish borasida natijaga erishiladi ya'ni neyrolingvistik dastur qo'yish ham gipnoz bilan birgalikda ishlatilsagina natijaga erishish mumkin hurmatli aziz kasbdoshim butun o'zbekistonni psixologlari safidagi hurmatli psixolog sizga ushbu kursni taklif qilaman ekan siz balkim studentdirsiz institutda talabadirsiz magistrdirsiz endi ishingizni boshlagan kadrdirsiz nima bo'lishidan qat'iy nazar agar siz istasangiz biz siz bilanmiz gipnoz va gipnoterapiya kursini sizga taklif qilamiz albatta xavfsiz albatta eplay olasiz va albatta biz ishimizga javob beramiz doktor zebino tochka uz veb saytimiz gipnoz haqidagi ma'lumotlar bilan birgalikda gipnoz jarayonini ko'rish uchun youtube sahifasi instagram sahifasi telegram platformasidan foydalanib sizlarga siz azizlarimga ma'lumotlar berib bormoqdamiz ushbu kursga yoziling bizga hujjatingiz kerak ya'ni faqatgina psixolog diplomi psixoterapevt diplomi bo'lsagina biz sizni kursimizga taklif qila olamiz va albatta qonun doirasida ishimizga javob beramiz kurslar oxirida siz sertifikatga ega bo'lasiz va biz qonuniy ishlaganligimiz haqida sizga hujjat taqdim qilamiz to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki administratorga telefon qiling va kursimizga yoziling hurmatli talabalar meditsina o'quv yurti talabalari hatto nevropatolog bo'lsangiz ham sizga bu kurs kerak biz esa o'rgatib berishga mas'ulmiz ishonamiz va ishimizga javob beramiz murojaat qiling